Salom bilan boshladim xatni. Alik oldi noma'lum kimsa, shu zaylda uzoq gaplashdik. Yozishardik onlayn bo'lsa. Ikki chiziq chiqsa kifoya, o'qigani ayon bo'lardi. Dunyosida qanday bilmadim, stikerda shodon kulardi. Hayotda ja uyatchan o'zim, telefonda so'ylayman shartda. Uni bir bor ko'rmadi ko'zim. Gaplashardik onlayn chatda. Kun davomi dillarni olib, megabaytim bitmasin derkan. Baxt haqida savol bergandim, elektron kitob o'qirkan. So'ng ahdlashdik muhabbat uchun, ajralmaymiz hech qachon dedik. Men bu she'rni yozgan kechada ikkimiz ham chorniyda edik. Nahotki shu bo'lsa sevgi, nahot bo'lolmaymiz qo'shqanot, o'shanmas hech.